Nega bu qadar g'alati ko'rinishdasan? Isming nima? Endi Walker. Qachon o'lgansan? Sir. Senga ser emasman. Serjant Hou yoki shunchaki serjant. Serlar shtabda ishtonni tozalashyapti. Isming maxluqmi? Walker. Serjant. Demak, maxluq. Ha, serjant. Oddiy askar. Nega harbiy libosing yo'q? Tushunmadim. Soching o'sganmi? Shiming ham g'ijim. Oyog'imda pichoq bor, serjant. Ha, bo'lmasamchi. Pichoq ekanda. Isming nima, askar? Smiti Rayker. Yo'q. Sen oddiy askar to'nkasan. Bilasanmi nima uchun? Oyog'imdagi pichoq uchun. Uni kim sanchib qo'ydi, askar? O'ynayotgandek tasodifan sanchilib qoldi. Buni atay qilmaganingdan benihoya xursand bo'ldim. Pichoqni kim otdi? Men, serjant. Oddiy askar Kazinskiy. Sen nima, hindumisan? Qaysi qabiladan kelding, o'g'lim? Yo'q, men polshalikman. Yolg'on, tomiringda Chingachgook qoni oqayotgani aniq. Yo'q, serjant, menga yo'q deya olmaysan, tushundingmi? Yo'q, serjant. Qani menga hoziroq hinduvcha laqabi.